Talaba biznes boshlay olmaydi yoki biznes qilish uchun universitetda o'qish shart emas degan fikrni aslida noto'g'ri ekanligini anglaysizlar. 20-yanvar kuni bo'lib o'tadigan biznesni talabalik davridan boshlang nomli master klassimizda to'liq yoritib beramiz azizlar. Master klassni men va biznes psixologiyasi bo'yicha ustozim Muslim aka Xoldorov bilan birgalikda olib boramiz. Bundan tashqari talabalar hamda abituriyentlarning pulga nisbatan munosabati qanday bo'lishi kerak degan savolga biznes psixolog Muslim aka Xoldorov to'liq javob beradi. Agar siz bu master klassga qiziqayotgan bo'lsangiz, ro'yxatdan o'ting va biz sizlarni onlayn bo'lib o'tadigan bepul master klassimizda kutib qolamiz azizlar. Sog' bo'linglar.